4 ta 5. Yo'q. Sizniki 4 ta 1. Yo'q. Oo! 7164. Ikkinchisi to'g'ri. Уже bittasi bor, o'rtoqlar. 4 ta 7. Boramiz oxirigacha. Yo'q. Yo'q. 6177. Uchinchisi to'g'ri. Uchinchisi to'g'ri. 4 ta 6, 6666 va. Yo'q. Ya qarang, aniq aldamayapsizmi? Rostdan aldamayapman. Mana o'zlari ko'rib turibdi, obunachilar. 8178. Birinchisi to'g'ri. Ikkottasi aldamchi deb o'ylayman, hammanglar. 3993. Yo'q. 8179. Yo'q. Всё, всё, всё. 4 ta 0. To'ppa to'g'ri. Omonxonniki 8170 midi? 8173. Voy, bitta uch qolib ketgan ekan. O'rtoqlar, 33 mingta layk qilinglar, men revansh olaman. Men o'ylagan davlat. Men o'ylagan davlat. Siz o'ylagan davlatda ko'p yulduzlar bormi? Yulduzi bor, ha. Amerika. Men o'ylagan davlat. Men o'ylagan davlat. Siz o'ylagan davlatda futbol prям mashhurmi? Mashhur. Bo'ldi, yutqizdim shekilli manimcha. Siz o'ylagan davlatga borish uchun viza kerakmi O'zbekiston fuqarosiga? Yo'q, manimcha kerak emas. Siz o'ylagan davlatingiz bu Yevropada joylashgan, a? Yo'q. Aha. Siz o'ylagan davlatga men borganmanmi? Manimcha yo'q. Ko'rmaganman-da. Siz o'ylagan davlatga siz o'zingiz borganmisiz? Yo'q. Oo! Siz o'ylagan davlatni bayrog'ida qizil rang bormi? Bor. Men topdim. Siz o'ylagan davlatdagi, o'sha o'ylagan davlatingiz futbol mashhur, to'g'rimi? O'sha futbolda jahon chempionatida oxirgisini yutganmi deyman-da. 50 mingta layk, и men comeback olaman, o'rtoqlar. Давай, shu uchun like bosing. 1 2 3 5. Bitta ham topaman. 4 7 5 6. 4 7 5 6 yo'q. Bitta ham. Qo'rqib ketdim. 6 6 6 6. Ikkita. Qaysi biri? Birinchisi bilan ikkinchisi, uchinchisi. 77 67. Uchinchisi to'g'ri. 77 77. Ikkita to'g'ri. 67 67 mi? Eng qiziq rasmaniki nechida? 36 65. Like bosinglar.